Hop, savol bo'lib qoldi. Savol dolzar bo'lgan uchun jonini yoqib yubordim. Aytishimiz kerak bo'lgan gaplardan bittasi bo'lgan. Bugun hozirgi kunda ko'p treninglar bor. Biznes treninglar bor. Biz O'zbekistonda eng ko'p rivojlangani biznes treninglar. Biznesni o'rgataman. Pul topishni o'rgataman. Degan trening. Shu bilan birga hozir diniy treninglar ham ommalashib boryapti. Ko'pchilik savol beryapti. O'sha ma'lum bir miqdor mablag'iga dars beryapti odamlar. Bir oylik kurslar bor. Pulga degan savol. Hozir buni javobini aytib turdik, ommaga foydali bo'lsin deb. Yana aytib qo'ysak, o'zi shariat maqsadlarida shariatni o'rtaga qo'ygan metodologiyasida shar'iy bilimlarni ta'lim berishlikka pul olish joiz emas. Bu mutaqaddim ulamolarning ittifoqi bilan o'rtada turgan masala. Qur'on o'qitishiga pul olib bo'lmaydi deyishgan, namoz o'qib bergan imomga pul, imomatligi uchun pul olib bo'lmaydi deyishgan, fiqhni o'rgataman deb odamlardan pul olishligi joiz emas deyishgan. Har qanaqa ilmiy masalalarga joiz emas. Xuddi bular ibodat mavzulari. Inson qilayotgan ibodatiga pul talab qilishligi nojoiz. Xuddi shu singari imomatlik, Qur'on o'qitish, fiqhni o'rgatish joiz emas deyishgan. Keyinchalik islom kengaydi, jamiyatlarda odamlarning ishlari ko'paydi va ulamolar odamlarda ixlos kamaydi deyishgan. Ixlos kamayib ketdi. Xolis kelib imomatlik qiladigan, xolis kelib Qur'on o'qitadigan odamlar kamayib ketdi. Buni sabablari ko'p. Bitta sabablardan yana dunyo misollaridan bittasi imom bechorani ham, qori muallimni ham oilasi bor, biznesi bor, o'ziga yarasha tirikchiligi bor. Buni qila olmay qoldi. Ertalabdan kechgacha bolalarga dars beradi, uyga borganda xotini aytadi, qayerdan kelyapsiz deydi. Qani non go'sht deydi. Farzandiga kim qaraydi deydi. Natija nima bo'ldi? Ta'lim oqsadi. Ta'lim oqsaganligi uchun xalqni ichida hamma ilm bilan shug'ullana olmaydi. Eskidan bu bor mantiqiy gap. Odamlar hozir hamma qozi, hamma muftiyu. Qaysi guruhga kiring, yo fatvo aytayotgan bo'ladi, yo kimnidir hukmini o'qiyotgan bo'ladi. Qozi, muftiy bo'lib ketgan hamma. U naqa emas o'zi, mantiqan qarasa hamma qozi bo'la olmaydi. Hamma qori bo'la olmaydi. Hamma olim bo'lishi mumkin emas. Imkoniyati yo'q narsa. Olim o'sha jamiyatni ilm masalalariga javobgar farzi kifoyani ado qiladigan odam. Lekin shu jamiyatda qassoblikni olim o'z zimmasiga yuklanmaydi. Qassob o'zining qassobligini qilish kerak, jamiyatga go'sh kerak, go'sh suv berish kerak. Tibbiyot doktor kerak. Hamma ishni imom qila olmaydi, imom doktorlik qila olmaydi, imom imomatlik boshqa narsa. Kasbi bo'lsa qiladi-yu, lekin unga ulgura olmaydi. Ikkalasi katta farq. Shunaqa bo'lgandan keyin mana shu soha oqsagan. Keyinchalik mutaaxir zamonlarida mutaqaddim ulamolar deganda mazhab ulamolari tushuniladi. O'zi 4 ta mazhab ulamolari, ulardan keyingi 2 ta 3 ta avlod tushuniladi. Keyinchalik odamlarning ichida o'sha ta'limga bo'lgan, odamlarning ibodatiga aloqador masalalarda oqsoqlik yuzaga keldi. Millatning ichida farzi kifoyani ado qila olmay qolishdi. Nima bo'ldi ki? Ulamolar yig'ilishib zamonaga ko'ra fatvo aytishdi. Tatagayyarul fatvo bitagayyuril azmina degan qoida bor. Zamonlar o'zgarishi bilan, vaqtlar o'tishi bilan, makonlar o'zgarishi bilan fatvolar o'zgaradi. Tabiiy bu. Ulamolar fatvoni o'zgartirishdi. Nima deyishdi? Endi shu bechora olimmi, ilmiga muhtojmizmi? Ha, bir qorini Qur'on ta'limiga muhtojmizmi? Xalq endi buni Qur'oniga xalaqit qiladigan boshqa ishlarni ko'tarsin. Uyini qurib beraylik. Oylik tayin qilib qo'yaylik. Bu o'qitayotgan Qur'oniga emas, buni vaqtiga. Qur'on ibodat, tamam, savobini olsin. Lekin vaqtini biz o'g'irlayapmizmi? Shu vaqtiga pul beraylik. Joiz deyishdi bu fatvoni. Qaror qildirishdi, lekin hali aytdim ben, shu fatvolarni aytgan ulamolar eng tagiga inna lillahi va inna ilayhi roji'un deb yozib qo'yishgan. Sababi musibat. Ibodat masalalarida odamlarda ixlos
ko'tarilib, pulga aylanib ketdi. Keyin shu darajada aylanib ketdiki, shunaqa fatvolar chiqdi oxiri, shu fatvoga suyanib. İmam imomatlik uchun shartnoma tuzadi qavm bilan. Bir yil imomlik qilaman, narxi shuncha. Kelishiladi, qavm uni zimmasiga oladi. Mabodo imomning puli to'lanmasa, imom qoziga murojaat qiladi, qozi qavmdan pulni undirib beradi. To'lamasa qavmi ichidagi mas'ullarni qamab qo'yadi. To'la imomning haqqini. Shu darajaga keldi. Endi bugun o'shaqangi treninglar ko'payib ketyapti. Ko'pchilik so'rayapti, mendan ham hozir ham yo'lda ham gaplashib keldik, mana sizdan so'rayapsiz. Joiz. Lekin bu xalqqa aytiladigan fatvo sifatida joiz. Xalq ehtiyoji bormi, muhtojmi? Imomga pulni bersin, bolasini o'qitsin, imomatligiga qarasin. Masjidlarning hammasi bilasizlarmi nima ustiga qurilgan? Ihson qutining ustiga qurilgan. Masjidlar nodavlat tashkiloti hisoblanadi. Musulmonlar idorasi davlat tashkiloti emas. Davlat byudjetidan pul to'lamaydi hech kim. İmamlarga o'sha tushgan ihsondan oylik ajratiladi. Qarang endi ahvoli qanaqa ahvolga kelganimizni. Qoraqalpog'istonda bir kishi mendan so'rayapti. İmam janoza o'qiydi. Xo'p. Shunga 50 ming so'm so'raydi. Bersak bo'ladimi, joizmi deb so'rayapti. Endi ixlosli odamlar masalan so'rayapti, bizni imom deb ko'rgani uchun so'rayapti. Joizmi 50 ming so'm bersak? Deyapti. Kim unga aytdim, Toshkentdagi mashhur falonchi artisti to'yga aytsangiz qancha berasiz? 5 ming dollar deydi. 50 ming so'm 5 dollar bo'ladi o'sha paytda. Hozir 5 dollar emas. 5 dollar imomga bersam bo'ladimi? Deyapsiz. Falonchi artist kelib turib, 2 soat to'yingizni ashula aytib bersa, qizingizdan o'g'lingizni nikohi nikoh bo'lmaydi. Ularni ashulasi bilan bir narsa halolga aylanmaydi-da. İmam o'shani nikohlab qo'ysa halol bo'ladi. Shunga 5 ming so'm bersam, 50 ming so'm bersam bo'ladimi deb so'rayapsiz. Desam kulvordi hammasi. Odamlar o'zini aybini ko'rganda kuladi. Noto'g'ri-da. Qiziq tazot, absurd holat. İmamlarga shunaqa imomlarni o'ziga da'vat qilinadi. Xalqqa aytiladi, "Bering, bering. Imomni qaray" deyiladi. İmomni haqdor qilib qo'ying deyiladi. Biznesmenlarga aytiladi, "Sen" deyiladi. "Shu pul topyapsanmi? Zavoding bormi? Ha. Savdoing yurib turibdimi? Ha. Allohdan qo'rqasan, to'g'rimi? Shu pulni senga kim bergan? Alloh bergan. Qur'oni Karimda qayerda infoq kalimasi kelsa, Alloh bergan narsadan infoq qilinglar degan. Alloh bergan narsadan. Vabtagi fima atakalloh ad-darul oxira. Alloh sizga bergan narsadan oxirat dunyosini istang deydi. Alloh bergan o'zi. Ha, berganmi? Ha. Demak, o'sha imomni qaraysiz. İlimli odammi? Xalqqa xizmat qilyaptimi? Uni birovning qo'liga qarattirib qo'ymang. Va buni siz ustun qo'rqilib bermang. O'shani haqqi deb bering. Talabalarni o'qitganingiz singari qarang, deyiladi umumiy xalqqa. Lekin imomga aytiladiki, "Sen boylarni qo'liga qarab qolma. Muhtoj bo'lib ularning oldida yuzingni sarg'aytirma. O'zingni biznesingni qilib qo'y." Hazrat Ali radhiyallohu anhu ning gaplari bor. Da'vat ahlini 6 ta sifati bo'lish kerak. Shundan bittasi boy bo'lish kerak. Boy degani puli ko'p degani emas, birovga muhtoj bo'lmaslik kerak. Muhtojligini izhor qilmasligi kerak. La yas'aluna an-nasa ilhafan. Odamlardan iffati sababli hech narsa so'ramaydi. O'zi qiynalib turgan bo'lsa ham so'ramaydi. Ana shu odamlarga yordam berish kerak. O'zi yuzidan bilinib turadi. Yuzidan, holatidan bilinib turadi. Shunga qarab o'shnaqalarni ehtiyojini qondirish kerak deyiladi. Masalani ikki jihatga ikki xil aytilishligi bor. Olimga aytilayotgan masala omiga aytilmaydi. Omiga yuklanayotgan vazifa omiga yuklanmaydi. Buni to'g'ri qabul qilish kerak. Erkakka alohida masala, ayolga alohida masala. Yoshi keksaroqqa ibodat yengilroq qilinadi. Yoshlardan sovuq suvda ham tahorat qil deyiladi. Misol uchun. Keksalarga yo endi sal suvni isiting bo'lmasa kasal bo'lsangiz tayammum o'qisidan biroq deyiladi. Masala vaziyatga qarab bu. Ba'zilar aytadi-yu, "Men hammaga bir xil muomala qilaman." Hech ham mumkin emas. Hammaga bir xil muomala qilib bo'lmaydi. Bunaqa deyotgan odam yolg'onchi odam. Qanaqa qilib ota-onangizga qilayotgan muomalani boshqaga qilasiz? Mumkin emas-ki. Xotiningizga qilgan muomalani onangizga qilib ko'ringchi. Bo'lmaydi. Mutlaqo to'g'ri emas.
Her bir kişiye münasip muamele kılınadı. Peygamber aleyhissalatu vesselamın sünnetleri. Peygamber aleyhissalamın sahabelerine verilen terbiyelerine bunda itibar karatsanız, her bir sahabenin özüge has, özüge münasip yük yüklegeller. Hemmege bu işi yüklemegeller. Bir kılınır sana. Mesela, evvel bir cahidemi ettim ben. Ebu Zer radıyallahu anhu. Birinci Müslüman bu gellerden. As-sabiqunel evvelun deyiler. Birinci Müslüman bu gellerden. Kur'an'da ayet gelgen bunlar hakkında. Bunlar birinci Müslüman bu geller. Bunlar ki hiç kim yetalmaydı. Peygamber aleyhisselam etkiler. Hicret geçe iman gelgen adamlarını kadrını biliyler. Sizler de geller hicretten keyin, İslam küçüyüp gitgenden keyin, hem İslam'ın haklılığını bilgenden keyin, iman getirgen adamlarına etkiler. Sizlerin bana şu Uhud tağıcı tillanı kıyan sadakatinlerden hicret geçe Müslüman bugellerini bir havuç arpa sadakat kıyan üstün durabildiğinde. Demek ki hiç kim işonmagandi işongan adamlar bular. Hamma ikkilanib turganda ular men şu dinni kabul kıldım degan. Abu Zer şulardan radıyallahu anhu. Bu kişi kelip iman kelgan G'ifor kabilesidan, G'iforni sayyidlaridan kelip Makka'da Peygamber aleyhisselamga iman keltirgan. Men sizga iman keltirdim degan. Keyin ya Allohning rasuli içimge sig'mayapti degan. Tashqariga chiqib hayqirgim kelyapti degan. Mahfi payt bu paytdi. Müslümanlığını bilse öldürürler. Müslümanlığını bilinse azaplanır. Ya Allah'ın Resulü'nü aytaman degen. Köçeye çıkıp bakıraman degen. Yok degenler. Ya Allah'ın Resulü ben sığdırar mı yapman degen. Köçeye çıkıp bakırken. Kim kelip müşrikler urup tepip paçakını çıkartışırken. Şimdi bu sahabaya nispeten belki bir adaplıktır. Lekin bitti gözleri çıkıp gitken. Keltayın zarbadan. Kim bazılar safar kılı yürüdüken tacırlar. Hı bu Gıfor'dan bu. Gıfor kabilesinden yok kabarıp bizi ticaret kervanımız var. Mezamızda kaçırdı. Temeler indi. Asra apçık bitişken. Kim uşu közlerle maktanardılar. Bu Allah'ın yolu da keltek egen köz deyip. Közlerle. Peygamber aleyhisselam kare yaptılar. O ipler bu miydi o adamla? Yine çıkıp kaykır bakçı da. Geldiler ki sekingine sen Gıfor'a kayıt degenler. Uşak da bu tura vur degenler. Kaçan bizi haberimiz sana yitip gelse borasan degenler. Medine'ye hicret kıgenler haberi yitken de yitip gelirler ki. Demek ki o kişiye şuna kay vazife yüküle yaptılar. O kişi bazı uğurlarda başka adam kütar almayan yüküne yüküle varadılar. Lekin o kişiye özün vazifesini yüküle yaptılar. Tasavvuf tarikatının cüde köpçülüğü Ebu Zer'e varır takılar. Ebu Zer radıyallahu anh'ın fikirleri başkaca, hayat tarzları umumen başkaca. Ebu Zer'e okşap, ben dinle yaşayayım, ben deyiz ki degen adam ençimeçiz kütar almaydı. Şunu için Hazreti Osman davırları da hılafattı. Hazreti Osman'ı aldırılığa böyle, oy, Karun, Fıravullar'a okşap gitti yapsarlar, kasırlar kuru yapsarlar, mümkünmez degenler. Hanedanda bir küllük avukat bulsa, caiz, iki küllük haram degenler. Tarkatasan degenler. Bu gapta hemen cidde takatı bürgeller. Hazreti Osman'ı aldılarına var, tinç koyma geldiler. Ahara Hazreti Osman keyin ayetten, hadisten, delillerini keltirip, zakatını bergenden keyin, bir anı hakkında tasarruf kıladı. O meselede başka gibi biz dahil kılalmayız. Özünüzü yaşayı verin geldiler. Özünüz için böyle. Bismillah. Dip, Hazreti Osman'ın o kişinin endi çekkirağı çıkıp durayım, ben sizge anakak şerayet kıberemem deyip, çekkige başka cahaya çıkar geldiler. Çıkıp git yetkilileri de bir uyunu kuradılar. Uy kurulgen toh deydiler. Ben deydiler Medine'ye kirmeyim ben deydiler. Ne mi gel? Çünkü menge Habibim aytgan Medine'nin mene şu cahaya uy kurular derecege kegen bu ise fitne başlanadı. Kirme deydiler. Kirmeyim ben deyip alakada cahaya kurup badiye deyledi. Çekkara bir cahaya uy kurup yaşa geldiler uşatta. Vafatları ya muzları ya ikke vafat etkenler. Bitti hatırları bu ya hayalları da. Aldı vafat etkenler. Bu adamı demek ki buna kadar ayet yapman. İnsanının tabiatı harkıl böyle. Uşa adamge başka adamge yüklengen işi yüklemegenler. Kupra ibadetge, kupra zuhdge targıp kılavur geller onu. Onu targıp kılavur geller mi başka yıkamegenler.
Yamanga dinni da'vati uchun odam jo'natish kerak. Har bitta sahoba qodir bunga. Har bitta sahoba borib o'zining tariqati bilan, o'zining uslubi bilan dinni da'vat qilaveradi. Shunda Muozni tanlaganlar. Vaholanki Muoz yosh, tajribasi unaqa baland emas. Abu Zarni oldida ancha maqomda baland emas. Lekin Muozni jo'natyaptilar nimaga? Uni ishi u. Abu Zar borsa o'ttagilarni hancha bo'lsa kallasini olib tashlaydi. Qiynab tashlaydi ularni. Muozni jo'natyaptilar va unga o'rgatyaptilar. Madinaga ham odam jo'natyaptilar. Makkada yurgan paytlarida Yasrib edi. Unga Mus'abul Xoyr jo'natyaptilar. Yosh yigit hali ya'ni dunyo lazzatlarini ichida yashayapti-yu, lekin qoni quyilmagan. Lekin balog'ati ust kuchli, gap yetkazishligi odamlarga tushuntirishi kuchli, unga yuklayaptilar vazifani. O vazifani qoyil maqom qilib bajaryapti. Eng zo'r siyosatchi kim desa, eng zo'r siyosatchi har bir ishga o'zini odamini qo'ya olgan odam. Eng zo'r siyosatchi. Kadr yig'igan, kadrni joyiga qo'ygan. Va shu mamlakatda davlatni, jamiyatni kuchaytirishga sabab bo'ladi. Shundoq ekan, demak, ulamolarga yuklangan vazifa risolat vazifasi. Eng yuki og'ir vazifa. Ularga kim yordamlashsa, shu risolatni yordamlashuvchisi ansori bo'ladi. Rasulullohning muhojir ansor sahobalari bo'lgan. Muhojirlar dinni ko'tarib olib kelib Madinaga joylashgan, Madinadagi ansorlar ularga yordam bergan. Uyini yarmini bergan, pulini yarmini qo'ygan. Hatto ikkita xotinim bor, bittasini taloq qilaman, olsang nikohlayman degan shu darajada. Shu darajada ansorlik ko'rsatishgan. O'sha ansorilik vazifasi qiyomatgacha davom etadi. Bu masala ulamolarga alohida da'vat targ'ibot, boylarning qo'liga qarab qoladigan darajaga tushmang deyiladi. Tijoratingizni qilib qo'ying, pulingiz bo'lsin, da'vatingiz xolis bo'lsin. Mabodo shu da'vat orqasidan pul kelib qolsa, samimiy masalan, uni qaytarishlikni anaqasi yo'q, majburiyati yo'q, osolaversin. Lekin talab qilsa, risolatni yetkazishdagi savobdan miqdor kamayadi. Olgan puli miqdorida kamayadi. Chunki Alloh taolo Qur'oni Karimda bir oyat bor, shu oyatni ba'zi ulamolar menga shu oyat bilan Alloh xitob qilsa nima qilaman deb yig'lashgan. Qur'onda Alloh taolo aytadiki, "Azhabtum tayyibatikum fi hayatikumud dunya" degan. Sizlar dunyo hayotini o'zida yo'q, hamma yeydigan maishatingizni qilib bo'ldinglar degan. Mazani qilib bo'ldinglar degan shu dunyoda bo'ldi. U yerda sizlarga hech narsa yo'q degan. Alloh menga shunaqa xitob qilsa nima qilaman deb qo'rqqan boy ulamolar. O'shaning uchun dunyo ya'ni mukammal joy emas. Lawlal humaqa la harabatid dunyo degan arabcha qiziq maqolam bor. Ahmoqlar bo'lmaganda dunyo vayron bo'lardi deb. Dunyoni obod qiladiganlar ahmoqlar degan. Endi bu bir jihatdan to'g'ri. Dunyoga e'tibor bergan odamlarga nisbatan, lekin dunyoni obod qilishlikka man qiladigan gap emas bu. Dunyoni obodligi nima bilan bo'ladi desa, asli dunyoni obodligi Allohga bo'lgan ibodat bilan bo'ladi. Qur'oni Karimda masjid qurganlar haqida Alloh taolo oyatda innama ya'muru masajidallohi man amana billahi val yawmil oxir degan. Allohning masjidlarini obod qiladiganlar, ya'mur Imronda, ya'ni obod qiladiganlar Allohga iymon keltirgan, oxiratga iymon keltirganlar degan. Iymon keltirganlar obod qiladi. Uni obodligiga bitta g'ish qo'yish ham kirsa, uni obodligiga o'sha masjiddagi jamoatda namoz o'qishlik ham kiradi. Hammasi kiradi. Umumiy xulosa. Ilm targ'ib qilish, ilm da'vat qilishlikni olim odam pul maqsadiga burib qo'ymaslik kerak. Xalq olim odamni ilmiy da'vatiga emas, o'sha ilm da'vatiga xizmati uchun unga qarash kerak. Ayniqsa boylar, boylar tijoratidan boshqasidan foiz ajratib qo'yish kerak. Aytayaptiki, hozir ko'pchiliklar keladi.
İki şerikimiz. Hop, üçüncü Allah'ın şerik koyganmiz. Allah razı olsun. O'sha hissa eng ma'qul joy qayer desa, eng ma'qul joy kadr yetishtirishga ishlatish kerak o'sha. Kadr yetishtirishga. Uni yetimga misol uchun kunlik ovqat olib bersangiz, yeydi, tugaydi. Uy qurib bersangiz, uyda yashaydi. U ham yaxshi mayli. Masjid qursangiz odamlar ibodat qiladi. Lekin butun jamiyatni obod qiladigan, butun jamiyatni oyoqqa turg'izib yuboradigan shaxslar kadrlar. Kadr yetiştirmiş gerek. Kadr yetiştirseniz hiç kimse görünmeydi ki gençliğiniz. Lekin en sevabı balan. Masjid kursaydı hemen görüldü. Şurada adamla masjid kışkı bazı bola uğradı. Masjid kursam deydi, masjid gereydi. Hemen görüldü. Kurgan adamla ge, yani özü kıyan işi kurunsa, adamlar masjid kurgan gidip dua kılsa, ona kıladı. Kursam baladı. Lekin siz kıyan işi yüzü kurunuşunu, neticesini maksat kımayın. Qilgan ishingizni Alloh buyurgan eshikka olib kirib bering. Bo'ldi. Natijani Allohga qo'yib bering. Alloh subhanahu va taolo uning natijasini ko'rsatadi. Payg'ambar alayhissalom 13 yil faqat kadr yetishtirganlar. 13 yil Makkada. Qulu la ilaha illalloh fa tuflihu. La ilaha illalloh denglar, najot topasizlar. Hatto Muhammad Rasululloh denglar demaganlar, qarang. Makka davrida birinchi la ilaha illalloh fa tuflihu deydi. La ilahe illallah deyinler, najot topasizlar deganlar. Nima gel dese, agar o'zlarini qo'shsalar, Muhammad Rasulullah deyinler deseler, karşıda turgan odamlar, ha bu o'zini maqsad qilayotgan ekan da bu, ha bu o'zini birinchi planga ko'tarayotgan ekan da deydi. O'sha narsani zimdan aytganlar. O'zi la ilahe illallah deyinler, najot topasizlar deyishlarini tagida Muhammad Rasulullah bor. Tagida. Aqli bor odam, farosati bor odam tushunadi o'tdi. Nimaga? Chunki sizga najotni va'da berayotgan muhotib, ya'ni xitob qilyotgan odam. Shu odam aytyaptimi? Shu odam aytgan bo'yicha najot topamizmi? Bu odamning gapiga ishonish kerak deganida. Lekin uni zohirda aytmaganlar. Nimaga? Maqsad o'sha kadrni yetishtirish. Xolis kadrlarni yetishtirish. Va yetishtirganlar. 13 yildan keyin 10 yil Makkada, Madinada İslam tamamı yetken, keyin 40 yılda bütün dünyaya o'zining kimligini ko'rsatgan. Kisra ve Kaysarlarını tiz çöktürgen. Kisra ve Kaysarlarını. Türk şairlerden Mehmet Akif Ersoy degen şair var. Küçülü şair. Türklerin giyimini yazgan adam. Şu aytadı. Bir nefhede İnsanlarını tırıltırdı, bir hamlede Kaysar ve Kisralarını tıs çöktürdü diye. Peygamber Aleyhisselam. Bir nefhede bütün insanlarını insaniyetliğini kaytadan tırıltırganlar. Biz insan ikenliğimizini bizge öğretgenler. Şu dava kiin bir hamlede Kisra'yı Kaysarlarını tıs çöktürgen. Kisra degeni, hadir bir gün de Rusya degeni. Kaysar degani hozirgi kunda Amerika degani. Xohlang uni Amerika bilan Xitoy deng. Dunyoda eng kuchli gegemon davlat ikkita davlat bo'lgan Rasululloh davrlari. Kaysar Rim, Kaysar bu forslarni imperatori, Kisro bu Rimlarniki, agar teskari bo'lsa. Shular payg'ambar alayhissalotu vasallamning da'vati borganda burnini jiyirgan. Fors imperatori aytgan ki, sandan degan tuyani hidi kelyapti. Bor nara tur degan. Da'vatni qabul qilish kerak o'rinda. Sandan tuyani hidi kelyapti degan. Bo'ladi. Oz fursatdan keyin tiz cho'ktirgan Hazrat Umar radhiyallohu anhu davriga kelgan. Xilofatdan keyin taxminan Hazrat Abu Bakr 2,5 yil, 2 yildan o'tgan, Hazrat Umar 10 yil xilofatni qilganlar. Shu 6-7 yilda. Tiz cho'ktirganlar. Demak, qisqaro mavzu edi, sal uzaydi. Pul olayotgan odamni malomat qilmaymiz. Ixlosini bilolmaymiz-da, qalbiga kirib borib yetib tagini taftish qila olmaymiz. Nima deymiz? Fatvoga ergashyapti deymiz. Biz o'sha fatvoni tanqid qilmoqchimizmi? O'zimiz ilm o'qiylik-da, tekinga tarqataylik. Unda gap yo'q. Bu yerda xitoblar
turli bo'ladi-da, ommaga bo'lgan xitob bor. Fatvoga ergash deyiladi, xosga bo'lgan xitob bor. Sen taqvo qil deyiladi. Qilgan ishingni ajri baland. Payg'ambarlarning ishi ya. Hamma ish baland ish o'zi, lekin bu ish payg'ambarlarni qoldirgan meros. Bismillah. Nima savol bor?